Yana men hozir sizga mana shu nabor haqida sal menga tushuncha bersangiz, chunki shu mana shu nabordan juda ko'p zakaz tushmoqda menda. Agar shundan mumkin bo'lsa, menga ozroq tushuncha bersangiz, to'rttalasidan ham. Qarang, bu nashnoy naborimiz. To'rtta bo'lsa ham, lekin har birini o'zini ifori bor. Har xil gullardan dudlab dudlangan hamda gullardan tashkil topgan hammasi, juda ham iforlari har xil, juda ham chiroyli ifor hammasi. Albatta, bu naborimizni birinchi dip cleanserdan boshlaymiz. Dip cleanserimiz birinchi o'rinda yuzimizni tozalab olish uchun, yana yuzdagi har qanday teshikchalarni ichiga kirib qolgan kirlarni, yana kun davomida makiyaj qilamiz, tonalkalar qo'yamiz, bularni hammasini tozalab beruvchi dip cleanser bo'ladi. Yana bu dip cleanserni mana shu men internetda ko'rgandim. Hattoki tushlarni ham, qoshlarimizdagi qalamlarni ham bir deganda tozalab berar ekan. Albatta, ha. Voyanki buni surtganingizdan keyin bemalol ko'z bilan, ko'zlaringiz bilan ishqalaysiz. Hech qanday achish yo'q, ha, achish bo'lmaydi. Ko'zingizga hech qanday zarar taraflari bo'lmaydi dip cleanserda. Ajoyib. Yana bunda dip cleanserda shunday nima borki, mana qurib ketgan yuzni ham uni namlantirib beradi. Yana qancha buni massaj qilib, o'ta massaj qilib, gidrayversangiz, ajinlarni ham yozishga yordam beradi. Zo'r, juda zo'r. Chunki hozir 90% ayollarimizda ajin paydo bo'ladi, juda tez ajinlar tushyapti albatta. Yana ikkinchisi foam cleanser. Foam cleanser bilan albatta buni tozalab olganingizdan keyin foam cleanser bilan yuvamiz. Bu sovun, bilasiz. Foam cleanser. Ozgina olganda ham juda ham ko'pirib ketadi. Yuzga yuzingizni yuvib tashlaysiz ham, bu xususiyatlari yuzni oqartirib, yana yuzdagi mana bu bir xillarda juda ham toshmalar toshib ketadi-yu. O'sha toshmalarni ham quritishga yordam beradi. Yana buni xususiyatlari shundayki, mana qo'ltiqda hid bo'lganda, qo'ltiq ostlarini yuvganda ham hidlarni yo'qotadi. Juda yaxshi. Demak, bu erkak naqadar ayollarimiz, erkaklarimiz uchun ham juda kerakli mahsulot ekan. Ha, oyoqlarini yuvganda ham hidlarni. Eshitganimcha, ha, oyoq hidlarini va badanlarida ham hid bo'ladi-ku. Badan terlashini ham yo'q qiladi ekan. Baribir ko'piradi-da. Ko'pirganda, yuvganingizda baribir hidni yo'qotishga yordam beradi. Ajoyib, ajoyib. Molodets, Atomi kompaniyasi i ekonom ham ekan, to'g'rimi? Ozgina qilsangiz juda ko'pirib ketar ekan. Juda ham ajoyib. Uchinchisi yana piling gel. Bu piling gel bilan. Mana piling gel, mana ko'rganingizdek. Piling gelimiz surib albatta 1-2-3 minut qo'yganingizdan keyin uni uqalay boshlaysiz. Uqalay boshlagandan keyin yuzingizdagi har qanday teshikchalarni ichidagi griyazlarni, yana yuzingizda o'lib qolgan to'qma, o'lib qolgan to'qmalar bo'ladi-ku, o'lik to'qmalar, o'lik to'qmalar hammasini chiqarib beradi. Pilingel nozik yuzlarimizdan itarar ekanda, bu pilingelni ham o'qalab, anaqa bo'yasin ki, bitta yuvib tashlab, yuzingizni quritib, undan so'ng maska qo'yasiz. Maskani surganimizdan keyin maska ham ancha vaqt turgan plyonka holatida bo'lib qoladi. Buni hattoki kechasiga qo'yganda shunday qoldirsangiz ham bo'ladi. Yopishmaydi, yostiqlarga yopishib qolmaydi. Tonggacha shu bilan mumkinmi yotish? Ajinlarni yozishga, teshikchalarni yopishga juda ham katta yordam. Demak, bizga noqulaylik tug'dirmaydi. O'sha maska bilan yotaversak ham bo'ladi demoqchisiz? Ha, ajoyib. Xususiyatlari bor bizning nashnoy naborimizda. Bu nachnoy naborimiz albatta shokolad, yosh qiz kelinlarimiz uchun rahmat.